Kimdir Olloh nasib qilibdi, onasini hajga yoki umraga yuboribdi. Eshigidan 1 kilometr uzoqlikdan oyog'i ostilariga gilomlarini to'shab, payondoz qilib, hamma joyga "Onajonim, jannatim, sizga jonim fido bo'lsin" deb, hammaga xo'ja ko'rsin qilib, riyo qilib, onasini kutib olayotgan bir paytda kimdir bemor onasiga dori topaman deb mardikorlik qilib yig'layotganini ko'z oldimizga keltira olmayapmiz. "Jonim sizga fido bo'lsin, onajonim, sizni mani jannatimsiz" deb onasini umradan kelishligini hammaga riyo qilayotgan bir paytda shifoxonada onasini mahkam bag'riga bosib yig'layotgan bir faqir yigitni ko'z oldimizga keltiraylik. Undan ko'ra umradan kelayotgan inson o'ziga o'zi qasd qilishligi kerak emasmidi? "Borganimdan keyin men Ollohni baytini ko'rganimni shukronasiga, payg'ambarim Muhammad sollallohu alayhi vasallamning muborak qabrlarida u zotga salomu salovatlar aytishligimga Olloh musharraf qilganligi evaziga mahallamdagi bir nechta kambag'al va yetim yesirlarni boshini silayman" degan niyatda qaytishligi kerak emasmi? Ming afsuslar bo'lsinki, bu riyokorlik, bu qilinayotgan dabdabayu asasalarning hammasi dinimizda taqiqlangan, dinimiz qaytargan amallardir.